Abbos yaxshi bola, talantli bola, lekin ilm olish bu farz hammamiz uchun. Shuning uchun ilm olish kerak. Eshityapsizmi? O'zi bor yo'q sirtqi o'qiydi, bir oyda 1 yil 2 marta keladi. Qadrli yurtdoshlar, prorektorimiz ko'zlariga ko'rinmay turadi dedim. Babur Mana ko'rib qo'lga tushdi, hozir mana ogohlantiraman. So'nggi mana sizlarni guvohlikni oxirgi marta ogohlantiraman. Agar darslik kelmasa, Abbos bilan biz o'qishni chetlashtiramiz va 1 yil keyin yana qaytadan keyin anaqa qilib tiklab o'qiydi. Majbur bechir. Hammasi yolg'on gaplar hozir. ustoz mana o'qishga ishni bahona qilaman. Ishga o'qish bahona. Mana o'zi tavoyapti. Bu yolg'onchi emas, to'g'risi tavoyapti. Men kelmay tavladi. Men anaqa yolg'on gapirib edi, ko'zimni loq qilib kasalman demidi. Ustoz to'g'risi aytaman, ishim ko'payib ketdi, kela olmadim deydi. Keling, sizga ham birinchi muhabbatni eslataylik. Ana kuyda. Ana ko'rsatuvimiz. Ko'rdingizmi? Bugun vataqim yoshlar, kiring qanaqa birinchi muhabbat. Bunchalar do'stlar ko'rsatuvida bir 3 tacha doimiy berilgan savollar bor. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Hammada bo'ladi endi. Maktabdagisi. Yo'q, esimda yo'q, qanaqa aytadi. Ko'pligidanmi?